kordinatalar tekisligida y barobar minus ik va minus ikki to'g'ri chizig'i berilgan mana hamda i e, n va t o kesmalar berilgan biz mana shu i e, n va t o kesmalarning igrik barobar minus ik minus ikki to'g'ri chiziqqa nisbatan simmetrigini chizishimiz kerak ya'ni mana shu to'g'ri chiziqqa nisbatan akslantirilgan holatini chizib berishimiz kerak uning uchun eng avvalo biz mana bu akslantirish amalga oshiriladigan y barobar minus x minus ikki chizig'ining burchak koeffitsiyentini topib olishimiz kerak bo'ladi chiziqli funksiyaning ko'rinishi quyidagicha edi yodingizda bo'lsa y barobar igrik barobar k x plyus b ko'rinishida edi shunda kning oldidagi son burchak koeffitsienti bo'ladi mana bu k va bundan ham kelib chiqadiki mana bu chiziqning burchak koeffitsienti minus birga teng ekan yozib qo'yamiz mana k teng minus birga minus birga teng degani x o'qib bo'ylab mana shu chiziqdan ixtiyoriy bitta nuqta olib x o'qi bo'ylab bir birlik o'ng tarafga surilganida y o'qi bo'yicha bir birlik pastga tushish kerakligini bildiradi agar yuqoriga chiqqanida plyus bir deb olardik va mana bu b igrk o'qini kesib o'tish nuqtasini bildiradi u nuqta bizda minus ga teng ekan demak eng asosiysi mana bu y chiziqning burchak koeffitsiyentini topib oldik minus birga teng ekan burchak koeffitsienti minus birga teng degani mana bu chiziq bizda koordinata o'qlari bilan xususan x o'qi bilan 45 gradusli burchak hosil qiladi ya'ni mana bu burchak bizda 45 gradus ekan faqat men musbat qiymatini oldim aslida bu yerda minus qirq besh deb yozishim kerak yoki mana bu yerda bir yuz o'ttiz besh gradus deb yozishim kerak geometrik nuqtai nazardan mana bu yer qirq besh gradus ekan endi har bir kesmaning uchining ya'ni i nuqtaning n nuqtaning t hamda o nuqtalarining simmetriklarini chizib olishimiz kerak ya'ni nuqtalarning simmetrik variantlarini topib olishimiz kerak bo'ladi uning uchun mana bu i nuqtadan boshlasak agar i nuqtadan mana bu y chiziqqa perpendikulyar chiziq o'tkazishimiz kerak bo'ladi Perpendikulyar chiziq o'tkazilganida bu perpendikulyar to'g'ri chiziqning burchak koeffitsienti 1 ga teng bo'ladi mana yozib qo'yaman buni ham bu chiziqning burchak koeffitsiyenti 1 ga teng shunda ikkita chiziqning ya'ni mana bu y chiziq va mana bu yordamchi chiziqlarimizning burchak koeffitsientlarining ko'paytmasi minus birga teng bo'ladi agar ikkita to'g'ri chiziqning burchak koeffitsientlarining ko'paytmalari mana k bir ko'paytirilgan k ikki minus birga teng bo'lsa bunda ikkita to'g'ri chiziq o'zaro perpendikular bo'ladi ya'ni mana bu oradagi burchak to'qson gradusga teng degani mana bu burchak demak 90 gradus ekan endi i nuqtadan mana bu minus ikki nuqtagacha vertikal ravishda 4 birlik pastga tushildi va 4 birlik chap tarafga yurildi xuddi shunday davom ettirish mumkin mana bu nuqtadan ham 4 birlik pastga tushamiz va 4 birlik chap tarafga yuramiz va mana bu nuqtaga yetib keldik bu nuqta bizda endi i shtrix hisoblanadi ya'ni mana bu i nuqtaning akslangan yoki simmetrigi olingan nuqtasi hisoblanadi mana bu yer xuddi shunday usulda biz qolgan nuqtalarning ham simmetriklarini topib chiqishimiz mumkin eslatib o'taman mana bu nuqtadan i shtrixgacha bo'lgan to'g'ri chiziq ham mana bu y chiziqqa perpendikulyar hisoblanadi endi n nuqtaning y ga nisbatan simmetrigini topamiz ya'ni perpendikulyar chiziq chizib olamiz Perpendikulyar chiziq chizsak mana buning o'rtasiga kelib tushadi buning ham burchak koeffitsiyenti +1 ga teng endi y o'qi bo'yicha bir yarim birlik pastga tushildi va x o'qi bo'yicha bir yarim birlik chap tarafga yurildi xuddi shunday o'qidan o'tib ketganidan keyin ham xuddi shunday harakatlantiramiz ya'ni bir yarim birlik pastga va bir yarim birlik chap tarafga yuramiz va natijada mana bu nuqtaga ega bo'lamiz bu nuqta bizda endi n shtrix hisoblanadi ya'ni n nuqtaning ga nisbatan simmetrigi hisoblanadi va biz i to'g'ri chizig'ining y ga nisbatan simmetrigini chiza olar ekanmiz chunki ikkala nuqtasi ham ma'lum bo'ldi mana bu to'g'ri chiziq ekan demak mana i kesmaning y barobar minus x minus ga nisbatan simmetrigi mana bu chiziq ekan yozib ham qo'yamiz koordinatalarini ham mana ko'rinadigan qilib demak bu i shtrix e ekan mana bu nuqta va mana bu esa n shtrix ekan koordinatalari mana bu nuqtaning koordinatasi uchu minus sakkizga teng ikkita chiziq bo'lib qoldi mana uchu minus sakkiz ekan va mana bu nuqtaning koordinatasi ya'ni i shrixning e koordinatasi x o'qi bo'yicha minus olti va y o'qi bo'yicha minus ga teng ekan xuddi shunday usulda biz t hamda o nuqtalarining simmetriklarini yasashimiz mumkin t nuqtadan mana bu y chizig'iga nisbatan perpendikulyar chiziq o'tkazamiz mana bunday ko'rinishda işte. va mana shu perpendikulyar chiziqning ya'ni mana bu perpendikulyarlik 90 gradus mana shu chiziqning ham burchak koeffitsienti plyus birga teng bo'ladi endi mana bu yergacha keldik y o'qi bo'yicha to'rt yarim birlik pastga va x o'qi bo'yicha to'rt yarim birlik chap tarafga yurildi xuddi shunday usulda y o'qidan o'tib ketganimizdan keyin ham harakatlanamiz ya'ni nuqtani harakatlantiramiz to'g'rirog'i to'rt yarim birlik pastga va to'rt yarim birlik to'rt yarim birlik chap tarafga harakatlantirishdan mana bu nuqta hosil bo'lar ekan agar istasak mana buni davom ettirib qo'yamiz va umumiy perpendikular to'g'ri chiziq hosil bo'ladi bu nuqta bizda t shtrix nuqtasi hisoblanadi ya'ni t nuqtaning akslangan simmetriyga olingan holati xuddi shunday o nuqta bilan ham amalga oshiriladi shunday ish o nuqtadan Y chiziqqa perpendikulyar to'g'ri chiziq tortib olamiz mana perpendikulyar to'g'ri chiziq bu nuqtaga yetib kelish uchun o nuqtadan boshlab 4, 5, besh yarim birlik pastga tushildi y o'qi bo'yicha vertikal siljildi va x o'qi bo'yicha gorizontal yo'nalishda işte ham besh yarim birlik chap tarafga siljildi xuddi shunday endi ig o'qidan o'tib ketganimizdan keyin ham siljishni amalga oshiramiz besh yarim birlik pastga va besh yarim birlik mana bu yerga keladi bu besh yarim birlik chap tarafga siljish amalga oshiriladi va endi biz o shtrix nuqtani topdik ya'ni o nuqtaning y chizig'iga nisbatan simmetrigini topdik shu ikkita nuqtani tutashtirgan holatda biz t o kesmaning akslangan holatini chizamiz mana bunday nuqtalarini ya'ni uchlarini bo'yab ko'rsatib qo'yamiz mana bu o shtrix bunisi esa t shtrix ekan